Sergey Petrovich akademiyadan haydab yuborgandan keyin hammaga shans bermadi-da bunday qaraganda. Bunaqa boshda maydonlarga o'ynamaganmiz desak ham bo'ladi-da, juda ayam yig'lab, mana ham yig'lab shunaqada. Shu hamma narsa hal bo'ladigan joyiga shu voqea bo'lib qolgan. Mani ketqizib yuborishgan. Dadam o'shanda qovurg'alari sinib ishxonadan kelgandilar. Payt oylik olmasdi hech qanday. Sabr qilinglar, hammasi yaxshi bo'ladi. Dasavtirda ushlab turgan odam